Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi navbatdagi mavzumiz, demak, sport va tibbiyoti mavzusi bo'lib, bu mavzu asosida biz quyidagi rejalarni ko'rib chiqamiz. Demak, sport va tibbiyot fanining ahamiyati, sport va tibbiyot fanining vazifa maqsadlari hamda fanning tarixi va rivojlanish bosqichlari to'g'risida so'z yuritamiz. Tibbiyot bu ilmiy bilimlar va amaliy faoliyat tizimi bo'lib, uning maqsadi sog'liqni saqlash va mustahkamlash, odamlar umrini uzaytirish, kasalliklarni oldini olish va davolashdan iboratdir. Va u yuqorida aytib o'tilgan o'sha biz aytayotgan tibbiyotning o'zi ikki qismga bo'linadi. Ya'ni odam anatomiyasi, odam fiziologiyasi, gigiyena, sanitariya, epidemiologiya, mikrobiologiya va boshqa shu qator tabiiy fanlarni o'z ichiga olgan nazariy tibbiyot bo'ladigan bo'lsa, terapiya, xirurgiya, akusher-ginekologiya, pediatriya, nevropatologiya, psixiatriya, urologiya, endokrinologiya, yuqumli kasalliklar, lor va shunga o'xshash bir qator fanlarni o'z ichiga olgan klinik tibbiyot qismiga ajratishimiz mumkin. Biz yuqorida aytib o'tgan sport biotibbiyoti nazariy tibbiyot qismiga kirib, o'sha biologiya, o'z biz o'tganda biologiya fanlarini o'tganimizda odam anatomiyasi, odam fiziologiyasi fanlarining tarkibiy qismi hisoblanadi. Sport tibbiyotining dolzarbligi shundan iboratki, O'zbekiston Respublikasida hozirgi paytda jismoniy tarbiya va sport bilan shug'ullanuvchilar sonining kundan kunga ortib borishi, ular salomatligini yaxshilash, mustahkamlash kabi jarayonlarni davlat tasarrufidagi ish deb hisoblanishi bilan bog'liq holatdir. Fanning maqsadi jismoniy tarbiya va sport bilan shug'ullanuvchilarning sihat salomatligini saqlash, yaxshilash, mustahkamlash, jismoniy ish qobiliyatini yanada oshirish, mashqi zerikishlarning oldini olish va davolash hamda sport yutuqlarining yuqori darajada bo'lishini ta'minlashdan iboratdir. Yuqoridagi maqsadni amalga oshirish uchun fan o'z oldiga quyidagi vazifalarni qo'ygan. Ya'ni maqsadga erishish jarayonida vujudga kelgan masalalar yechimini ishlab chiqishdan iborat. Sog'liqni saqlash holatini aniqlash, jismoniy rivojlanish va shunga muvofiq jismoniy tarbiya va sport mashg'ulotlarini oqilona vositalar va uslublar bo'yicha tavsiyalar. Sog'lomlashtirish, jismoniy tarbiya va sport bilan shug'ullanadigan barcha shaxslarning sog'lig'i bo'yicha doimiy tibbiy kuzatuvni tashkil etish va amalga oshirish. Bundan tashqari, jismoniy tarbiyaning eng oqilona sanitariya gigiyena sharoitlarini aniqlash va sog'lomlashtirish, jismoniy tarbiya va tarbiya mashg'ulotlarida odamga salbiy ta'sir ko'rsatadigan omillarni bartaraf etishga qaratilgan chora-tadbirlarni doimiy ravishda ishlab chiqish va ularni tizimli yo'lga qo'yishdan iboratdir. Turli yoshdagi va jinsdagi turli kasb egalari va sog'lig'ini har xil bo'lgan odamlar bilan sog'lomlashtirish, jismoniy tarbiya va sport mashg'ulotlarini to'g'ri o'tkazishga yordam berishdan iboratdir. Barcha jismoniy tarbiya va dam olish tadbirlarining yuqori samaradorligini ta'minlashga yordam berish sport biotibbiyotining yana bir muhim vazifalardan biri hisoblanadi. Jismoniy tarbiya vositalari va usullarini ilmiy asoslash ham bu fanning yana bir vazifasi bo'lib hisoblanadi. Va nihoyat, sportchilarni tibbiy kuzatuvning yangi, eng ilg'or usullarini ishlab chiqish, sanitariya gigiyena tadqiqotlari, tashxis qo'yish, davolash va haddan tashqari jismoniy kuch bilan bog'liq kasalliklarni oldini olish, ya'ni inson organizmini haddan tashqari zo'riqishi, yuqori kuch bilan ishlashini oldini olish maqsadida o'sha maqsadida ko'plab
chora tadbirlar ishlab chiqish ham o'sha fanimizning asosiy muhim vazifalaridan biri hisoblanadi. Sport biotibbiyoti fanimizning ahamiyatini biz yuqorida aytib o'tdik, ya'ni o'sha jismoniy tarbiya va sport yoshlarning o'sishi, rivojlanishi, sog'lig'i mustahkamlashi, ish qobiliyatining oshishi, umri uzayishining muhim omillaridan hisoblanadi. Jismoniy tarbiya va sport trenirovkasi mashqlari bu ijtimoiy pedagogik jarayon bo'lib, unda asosiy vazifani pedagog, ya'ni jismoniy tarbiya o'qituvchisi va trener bajaradi. Sport biotibbiyoti sog'liqni asrash, sog'liqni mustahkamlash, kasalliklarning oldini olish, kasalliklarni davolash, shug'ullanish jarayoni samaradorligini va natijadorligini yanada oshirishdan iborat hisoblanadi. Umuman olganda, sport biotibbiyoti barcha sport bilan shug'ullanayotgan, yuqorida aytib o'tilganimizdek, o'sha yoshlarmi yoki katta yoshdagilarmi yoki turli xil o'sha sog'lom inson sport bilan shug'ullanishi mumkin, bu normal sport bo'ladigan bo'lsa, yoki o'sha sog'liqni yaxshilash uchun sport bilan shug'ullanuvchi kishilarning organizmlarini o'zlarining yoshiga va holatiga mos holatda turli xil o'sha yuklamalarni berish yuklamalarni berish bilan shug'ullanadi. Sportchilar, sport bilan shug'ullanuvchi haqiqiy sportchilar bilan o'sha sog'liqni saqlash maqsadida sport bilan shug'ullanuvchilarning organizmlarida bir qancha farqlarni biz o'sha odam fiziologiyasi kursimizda ko'rib chiqqanmiz. Buni esga olish, demak, sport biotibbiyotining yanada ahamiyatli ekanligini bizga ko'rsatib beradi. Sport biotibbiyotida sportchilar bilan ishlash shakllari quyidagilarni tashkil qiladi. Jismoniy tarbiya va sport bilan shug'ullanadigan shaxslarni tibbiy ko'rikdan o'tkazish. Sportchilar ustidan tibbiy pedagogik nazorat olib borish. Sog'lomlashtirish tibbiy profilaktika choralarini ishlab chiqish. Mashg'ulot va o'sha mashg'ulot sharoitida va musobaqalarni sanitariya gigiyenik nazoratda olib borish, sport musobaqalarini tibbiy qo'llab-quvvatlash, sport jarohatlarini oldini olish, tibbiy va sport bo'yicha turli xil o'sha tushunchalarni, konsultatsiyalarni, bilimlarni oshirib borish, sportchilar o'rtasida sanitariya, ma'rifiy ishlar va aholi orasida jismoniy madaniyatni targ'ib qilish sport biotibbiyotidagi olib boriladigan ishlarning shakllarini tashkil qiladi. Sport biotibbiyoti fani o'sha biz aytib o'tdik yuqorida biologiya fanlari ichida yosh, yangi kirib kelgan fan deb aynan fan sifatida qaralmagan bo'lsa-da o'sha tarixdan bizga ma'lumki, o'sha olimpiadalarning paydo bo'lishi, sport olimpiadalarini yoki bo'lmasa turli xil o'sha biz aytamiz, tarixdan bilamizki, gladiatorlar jangi, boshqa-boshqa holatlarni ko'rib o'tganmizki, fanlar nimasida, kesimida o'sha davrlardan tarixda ham o'sha jismoniy mashqlar bilan shug'ullanadigan shaxslar bo'lib, o'sha paytda ham biotibbiyotning ahamiyati yuqori bo'lgan. Jismoniy tarbiya va sport mashqlari masalalari bu ijtimoiy pedagogik jarayon bo'lib, unda asosiy vazifani pedagog, ya'ni jismoniy tarbiya o'qituvchisi va trener bajaradi. Shuning bilan birga bu jarayonlarning asosiy obyekti jismoniy tarbiya va sport bilan shug'ullanuvchi yoshlar hisoblanadi. Jismoniy tarbiya va trenirovka mashg'ulotlarining unumdorligi, ularning bajarish uslublari, vositalari har bir shug'ullanuvchi organizmining sog'lig'i, chidamliligi, kuchliligi, funksional imkoniyatlari va individual xususiyatlariga mos bo'lishi bilan bog'liq hisoblanadi.
İramızdan avvalgi 700-800 yıllarda demek o'sha birinchi olimpiada o'yinlari olib borilayotgan paytlarda ham bizga ma'lum bo'lgan o'sha Gippokrat ilk olimpiada jamoasining shifokori bo'lib, demak ularning qatnashuvchilarining, ya'ni o'sha olimpiada ishtirokchilarining jismoniy shakllanganligi, ularning organizmining fiziologik holatda o'sha tayyorgarligi yoki bo'lmasa o'sha mashqlar olib borayotgan shaxslarning ovqatlanish ratsionlarini ko'rib, ularni nazoratga olib borgan. Jismoniy tarbiya va sport trenirovkasi mashqlari unumdorligi, ularni bajarish uslublari, vositalari har bir shug'ullanuvchi organizmining sog'lig'i, chidamliligiga bog'liqligini biz yuqorida aytib o'tdik. Bu keng qamrovli nihoyatda muhim va murakkab vazifani bajaruvchi pedagog hisoblanadi. Uning faoliyati ma'naviy, axloqiy, sport pedagogik, psixologik va sport biotibbiyotining mutaxassislari bir-biri bilan uzviy bog'langan holda namoyon bo'ladi. Bu fanni mukammal egallay olmagan jismoniy tarbiya o'qituvchisi va trener jismoniy tarbiya va sport mashg'ulotlarini ilmiy asosda tashkil eta olmaydi. Eng muhimi, shug'ullanuvchilarni ilmiy asosida chiniqtirish, ularda zo'riqish va shikastlanish holatlarini oldini olish uchun zarur bo'lgan bilimlarga ega bo'la olmaydi. Yuqorida bayon etilganlardan ko'rinib turibdiki, malakali jismoniy tarbiya o'qituvchilari va sport trenerlarini tayyorlashda sport biotibbiyot fanining ahamiyati beqiyosdir.